Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. 14-avgust juma kuniga juma aksiyasini e'lon qildik. Xo'p, bu aksiyamizga mana bu o'rog'chimizni qo'ydik va ushbu 6 tali сет набор imizni qo'ydik. 6 tali сет набор imizni 55 ming so'mgacha sotyapmiz. Juma kuni uchun 38 ming so'm. Xo'p, bunimiz aksiyada 22 ming so'm qilib beramiz o'rog'ichni. O'zi 35 ming so'mgacha sotyapmiz o'rog'ichimizni. Xo'p, bularni endi mana набор chamizda oyoq kiyimi, xo'p, qo'lqopchasi, oyog'i ochiq mana ishtonchasi bor, mana chiroyli holatda. Xo'p, shapkachasi ham bor mana. Xo'p, keyin oshxo'rechasi bor va oldi tugmali kostyumchasi bor. Kostyumchasini ham choklariga, tugmalariga e'tibor berasizlar. Juda ham ajoyib holatda tikilgan. Materiali yumshoq, chaqaloqni terisiga ziyoni yo'q, yumshoq materialda tikilgan. Xo'p, aksiyamizni shartlari bilan tanishtirib o'tsam, xo'p, faqat 14-avgust kuniga amal qiladi, juma kuniga. Xo'p, buni aksiya narxida olishlaring uchun Telegram, Instagram, YouTube kanallarimizga obuna bo'lgan bo'lishlaring va ushbu videoga like bosib, do'stlaring bilan ulashgan bo'lishlaring talab etiladi.